Oybekda bir bobda kirdi chiqdi xizmati bor, kirdi chiqdi xizmati bor deydi. Samolyotda har safar "Oybek, yaxshimisiz uka, sog'lig'ingiz yaxshimi, bu yoqqa keling, turing uka." Har doim e'tibor beraman. O'tirasiz, boshda na do'ppi bor, mana do'ppini kiying uka. Menga kirdi chiqdi xizmati kerak. Mana uni bunday qilib turib qistiramiz uka. Bo'ladimi? Bo'ladimi? Chiqdiga Kirdi yetmayapti. chiqdiga. Mana uka. Yana ozgina, брат. Yana jicha. Bo'ladi. Ya, kamda. Это другая дело уже. Так. Qachonga borishingiz kerak, og'am? Uka, qarang, arzonroq variantlaringiz bo'lsa, menga ayting. Bor Kirdi chiqdi aka. xizmatidan foydalanishim kerak. 12 ming rubl byudjetim. Чтобы mashinada qiylanib yurmay, samolyotda bor yo'g'i bir kunda borib kelish. Shunaqa variantlaringiz bormi? Bor aka, bir kunda, как раз samolyotda bir kunda kirish xizmatimizdan foydalanishingiz mumkin. Narxlari nechi puldan boshlanadi? Narxlari 12,5 ming rubldan, 12 ming rubldan boshlanadi. Уже yog'i kuniga qarab ketaveradi aka. Qarangda, sizlar hozir ofisinglar Sankt-Peterburgda, metro Ribatskiyda. Agar Moskvadan yoki boshqa shahardan oladiganlar bo'lsa, kimga murojaat qilish kerak? +7 kodi bilan 921 762 25 00 telefonlariga faqatgina Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin.